Videoda reklama yokligi uchun like bosishni unutmang. Assalomu alaykum do'stlar. Men kinomanman va bu Turma Orol filmi. To'rtta jononni umrbod qamalgan eng xavfli jinoyatchilar oldiga jo'natishdi. Filmni tomosha qilishni istasangiz, video kommentariyasida manzili qoldirilgan Telegram kanalimizga tashrif buyuring. Biz esa boshladik. Kaliforniya shtati aholisi birinchi darajali qotillikda ayblangan va umrbod qamoq jazosiga mahkum qilingan jinoyatchilarni na devor, na nozir va na qonun qoidalari bo'lgan izolyatsiya qilingan San Bruno oroliga jo'natish uchun ovoz berishdi. Shtat qonunbuzarlarni ta'minlash uchun ortiqcha pul sarflamasdi. Ular esa o'z o'rnida bu orolda toki tabiiy vafot etguncha yoki boshqa bir jinoyatchilar qo'lidan o'lim topguncha yashashardi. Uchiga chiqqan jinoyatchilardan tashkil topgan 40 ta erkak orasiga Carmen Sims ismli jononni jo'natishadi. Buni nimasi jonon deysizmi? Yillab ayol ko'rmagan erkaklar orasiga yalmog'iz kampirni tashlasangiz ham, ular uchun u Madonnadek ko'rinishi aniq. Qiz jinoyatchilar kattasining rahim shafqatsiz qonun qoidalari bilan tanishgach, orolda boshqa qoidalarni o'rnatish uchun o'z tarafdorlarini yig'adi. Telejurnalistlar Turma Orol haqida suratga olingan videolarni tomosha qilishmoqda. Ular bu orol haqida yangi film suratga olishlari lozim edi va ular orolga yaqinda jo'natilgan yangilarni ko'rsatishni reja qilishadi. Bu Bobby, u 2 millionlik o'rlikda ishtirok etgan. Lee Phillips esa pullarni uning nomiga o'tkazishdan bosh tortgan bankni portlatgan. Eddie Collins politsiyachini o'ldirgan. Bunny Campbell esa ota-onasini narigi dunyoga ravona qilgan. Joy Land erini zaharlagan. Doktor Norman Milford surunkali qotil. Bu esa boyagi jonon Carmen Sims. Jurnalistlar bundan yaxshigina ko'rsatuv chiqishidan xursand bo'lishadi. Carmenni orolga keltirishgach, politsiyachi uni haq-huquqlari bilan tanishtirib, shu yerda qoldiradi. Orol sohillarida ayolning birinchi ko'rgan narsasi bu mahbuslardan birining jasadi bo'ldi. Ayol tunashga tayyorlanarkan, uni qoyalar tepasidan turib qandaydir erkak poylayotganligini sezmaydi. U ovqat qilishga urinadi, biroq buni uddalay olmaydi. Shu paytda boyagi notanish uning oldiga keladi. U ayolga chekishdan taklif qiladi, biroq u buni rad qiladi. Bu doktor Milford edi. U qolganlar shu yaqin orada joylashganliklarini va hozir 40 tacha qolganliklarini ma'lum qiladi. Carmen orolda qancha ayol kishi borligiga qiziqadi. Doktor esa ular juda kamligini va bu oroldagi undan tashqari barcha qotil ekanligini, o'zi esa beayb ekanligini ta'kidlaydi. Carmen esa bo'lmasamchi, seni shunchaki dam olishga jo'natishgandir degan ma'noda tirjayib qo'yadi. Doktor ketadi. Carmen esa sohilda tunab qoladi. Tong otgach mahbuslar lagerga yo'l oladi. Bu vaqtda lager boshqaruvini qo'lga olgan Bobby o'ng qo'li bo'lmish Mank bilan qarorgohlardan chiqishadi. Lagerga kelgan ayol o'zini dadil tutar va bir to'da erkaklar orasida bor yo'g'i 3 ta ayol borligini ko'radi. Ayol Bobbyning laychasi bilan do'stona tanishmoqchi bo'ladi, biroq u bu yerda kim xo'jayin ekanligini ko'rsatishga tushadi. Ayol dodvoy solsa-da hech kim unga yordam berishga oshiqmaydi. Hatto ayollar ham chiqqan joylarga jimgina kirib ketishadi. Tunda ayollar uxlab yotgan Carmenning oldiga kelishadi. Janjal vaqtida Carmen u yerdan ketmoqchi bo'ladi, biroq uni qo'yib yuborishmaydi. Ayollar ular bu yerdagi eng qimmatli narsa ekanliklarini, shu sabab ularni hech qayerga qo'yib yubormasliklarini ta'kidlashadi. Bu holat Carmenga yoqmaydi va u barcha qoidalarni o'zgartirishga qaror qiladi. Biroq ertalab qolganlar bilan dalada molni urg'ochisi bo'lib omoch tortadi. Og'ir mehnat tugagach Carmen kimdir Bobby va uning laychasiga qarshi chiqishga uringan yoki yo'qligini so'raydi. Unga qochishga muvaffaq bo'lganlar borligini, biroq buning xavfsiz ekanligiga kafolat yo'qligini aytishadi. Vaqti-vaqti bilan erkaklar orasida janjal kelib chiqadi, biroq Bobby va Manklar ularni tinch tutishardi. Ayollar kunduzi omborxona qurilishida ishlashadi. Carmen qo'lini jarohatlab oladi va doktor unga tibbiy yordam bermoqchi bo'ladi, biroq kuzatuvchi uni haydab yuboradi. Tunda ishlavorib og'izlaridan suv oqqan ayollar o'zlarini tartibga keltirishadi. Biroq ularning oldiga kirgan Mank tungi smena vaqti bo'lganligini aytadi, ammo Bobbyga tegishli bo'lgan Bunny bundan mustasno edi. U faqat Bobbyga xizmat qilardi. Ertalab ayollar ovqat tarqatishayotganda erkaklar orasida yana janjal kelib chiqadi va halok bo'lgan mahbusni shunchaki qoyadan uchirib yuborishadi. Bu orolcha dafn qilish marosimi edi. Tushlikdan so'ng ayollar bir qancha qorovullar nazorati ostida kir yuvish uchun ariq oldiga kelishadi. Shu vaqtda Bobbyning ham tovoqlaridan biriga qochoq mahbuslar tashlanib qolishadi. Ular uning qoidalari bilan yashashdan bosh tortishgandi. Qorovullarni bir yo'lik qilishgach, ayollarni olib ketishadi. Bobby qahrotiga mindi. U ayollarni topib kelishni buyuradi.
Tunda qochoqlar gulxan atrofida o'tirisharkan, shirin tushlik qilib Bobbining fug'oni falakka chiqayotganligini muhokama qilishadi. Tabiiyki, yangi tanishlar ko'p o'tmay juft-juft bo'la boshlashadi. Anchadan beri majburan munosabatda bo'lganlar endilikda o'z ixtiyorlari bilan kimgadir berishga tayyor edilar. Biroq Deller bundan quruq qoldi, bu esa tabiiyki unga yoqmaydi. U janjal ko'taradi, biroq qolganlar uni o'ziga keltirib qo'yishadi. Bu yerda hech kim hech nimaga majburlanmaydi. Ertalab guruh yo'lni davom etishga qaror qiladi, sababi ular har kuni joylarini o'zgartirib turishlari lozim edi. Ayollarga esa butun umr qochib yurish fikri yoqmaydi. Sohildan silitra topgan Li, undan poroq tayyorlash mumkinligini va bundan yaxshigina granata chiqishi mumkinligini ta'kidlaydi. Carmen esa zahar tayyorlash mumkin bo'lgan o'tni olib keladi. Uni bunga sehr jodugiga mukkasdan ketgan buvisi o'rgatgandi. Bobby oroldagi har bir teshikka kirib chiqib bo'lsa ham qochoqlarni topishni buyuradi. Ertalab ularga Bobbining odamlari hujum qilishadi. Qonli battle boshlanadi va ba'zilar shartni bajaraman deb o'lib ketadi. Carmen qolganlarning qochishlariga imkon berib, Mank bilan solishgani qoladi. Qolganlar qochib qolishadi, biroq ulardan biri qattiq jarohat olganligi sabab Eddie uni qutqarib qolish uchun doktorni olib keladi, biroq u ham endi yordam bera olmasdi. Ertalab guruh qanday ahvolda ekanliklarini muhokama qilishadi. Qochib yurishdan charchagan guruh Bobby va uning laychalarini bir yo'lik qilishga qaror qilishadi. Li granata tayyorlashga tushadi. Carmen esa zahar tayyorlaydi. Ular halok bo'lgan sheriklarini dafn qilishadi. Doktor esa yangi do'stlari bilan qolishga qaror qiladi. Bu vaqtda Bobbining lagerdagilardan biri radio yasaydi va boshliq kerakli to'lqinni topadi. Erkaklar Lining nazorati ostida porox uchun xomashyo tayyorlashadi. Ayol esa hammasi ko'ngildagidek ketayotganligidan mamnun bo'ladi va ana endi granata yasash mumkin edi. Bu vaqtda Bani suv ichgani chekkaroqqa ketadi va uni Bobbining odamlari topib olishadi. Ular radio to'lqinlardan orolga oziq-ovqat olib kelishayotganliklarini eshitib qolishgandi. Qolganlar Bani'ni izlashga otlanishadi va uni sohil oldidagi tirkagichlarga bog'lashayotganliklarini ko'rishadi. Bobby esa uni kamera bilan kaltaklayotgan edi. Carmen yordam bermoqchi bo'ladi, biroq ularning kuchi banditlarga yetmas edi. Shu onda Bobby politsiyachilar Carterni ko'rib qoladi va laychalari bilan qoyalar ortida yashirinadi. Yetib kelgan politsiyachilar oziq-ovqatlar solingan qayiqni qirg'oqqa olib chiqishadi. Politsiyachilardan biri chidab tura olmasdan yaralangan ayolni ozod qiladi. Bu vaqtda mahbuslardan biri Carterga chiqib oladi. U Carterda qolgan politsiyachini o'ldirib, uning qurolini olib, qirg'oqqa chiqqanlarni ham bir yo'lik qiladi. Bekingan joydan chiqqan banditlar qurollanib olib, bitta odamni qayiqqa qarab turishga qoldirib orolga jo'nashadi. Qochoqlar ulardan qanday qilib qurolni olib qo'yishni muhokama qilishadi. Ulardan biri okeanga tushib qayiqqacha suzib keladi va qorovulni hinduchasiga tinchitadi. Qolganlar ham tezda pastga tushib olishadi va endi ularda ham qurol bor edi. Bu vaqtda Banyeni ko'rib qolgan doktor unga yordamga oshiqadi. Bobby esa Mankani qo'rqoqlikda ayblaydi, u esa shusiz ham ko'p odam yo'qotganliklarini aytib o'zini oqlaydi. Tunda doktor uni allaqachon vafot etgan bemorni uskunalardan uzib qo'yganligi uchun qamashganliklarini va uni sotgan odamlar oldiga qaytishni istamasdi degan aytadi. Ertalab qochoqlar Bobbining lagerga kelishadi, biroq u yerda hech kim yo'q edi. Pishiq reja o'ylab topishgach, barcha belgilangan joylarga jo'naydi. Ayollar benzin tayyorlashadi, Baniga signal berilishi bilan u olov yoqishi lozim bo'ladi. Qolganlar esa hujumga tayyorlanishadi. Birinchi bo'lib tualetda nos chekib o'tirgan banditni portlatishadi. Lagerdagilar sarosimaga tushib qolishadi. Hech kim nima sodir bo'layotganligini tushunmaydi. Biroq Bobby va Manklar to'g'ri kelgan joyga o'qizishadi. Otishma vaqtida Karnel halok bo'ladi. Bobby omborxonaga kirib olib o'q uzishda davom etadi. Shu onda granata olgan Li bunkerga qarab yuguradi va u yerni portlatadi. Ammo shunda ham tirik qolgan Bobby ayolning ortidan o'q uzib uni ham yo'q qiladi. Yaralangan Mank Bobbining bunkeri oldiga kelib, undan eshikni ochishini so'raydi. Endilikda ular ikkovlashib o'qqa tutishadi. Mankka Bobbining haddan oshiq ko'p o'q sarflayotganligi yoqmaydi. Joya Banniga signal beradi, ammo shoqqa tushib qolgan Dodir nima qilish kerakligini eslolmaydi. U yaralangan sherigiga yordamga oshiqadi, biroq o'zi ham o'q yeydi. Doktor uni qutqarishga oshiqadi va ko'zdan pana joyda yashirib, o'zi yong'in chiqargani jo'naydi. Bobby benzin hidini juda kech sezadi. Portlashdan so'ng bunkerning kuli ko'kka sovuriladi va Bobby alanga og'ushida qoladi. Ko'zi qonga to'lgan Eddie Mankni qo'lga olib uni o'ldirmoqchi bo'ladi, biroq fikridan qaytadi. Mank portlash oqibatida ko'r bo'lib qolgandi. Hammasi tugadi. Lagerda tinchlik va osoyishtalik hukm suradi. Kulbalar qayta qurilgan, odamlar chorvachilik bilan shug'ullanishgan, hatto ko'r Mankka ham ish topilgandi. Doktor va Bannilar sohilga chiqishadi. Yetib kelgan politsiyachilar doktor Milfordni chaqirishlarini, uni yangi sud kutayotganligini aytishadi. Biroq doktor Milfordning halok bo'lganligini aytib aldaydi. U oroldan ketishni istamasdi, endilikda shu yer uning uyi edi. Sohilga yangi ayol tushadi va uni doimgidan farqli o'laroq yaxshi kutib olishadi. Shu bilan film tugaydi.
Do'stlar, tomosha qilganingiz uchun rahmat. Film haqidagi fikringizni kommentariyada yozib qoldiring, videoga like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi sahnalarda uchrashguncha, xayr.